Kelisalar qishlog'ida yangi tong otdi va yangi kelisamiz sarguzashtlarni izlab ketdi. Va jallod, nima bu? Брат, qo'yvering, брат. Kechiring, men sizga nima qildim? Sen ko'pincha jallod. Hammam, mana senga. Yer tegmadi. Qayerga ketyapsan, yaramas? What the fuck? Nima bo'ldi bu haromiga? Men bu kelisani juda ham qattiq urdim. Daraxt ichiga kirgan. Men tushib tuzatib beraman. Jallod. Yaramas, meni daraxtni ichiga kirgizib qo'yding. Yaramas, daraxt ichiga. Orqamda kim bor? Mana senga yaramas, men. Voy. Men supermenman. Meni omadim chopyapti. Endi nima suka? Haromi, ma. Demadimi? Ma. Meni stereotipim kuchli. Men seni tovuqqa o'xshab qaynataman. Ma suka. Ketingga tepe. Rostdan men omadlimanmikan? Ha, u maza qil. Yaramas. Seni ham joning chiqdimi? Yo, брат, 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 qoch! Yaramas, qayerga ketyapsan? Bu Drop, drop, dropda landing bo'ladi. Landing olish kerak, landing, landing. Drop tushdi, drop tushdi. Ulguringlar, drop tushdi. Drop tushyapti. Men dropni sevaman. Menga drop yoqadi. Endi menga baribir qaysi kelisa otadi. Drop, dropda zo'r zo'r lootlar bo'lur. Endi Kung Fu Panda uslubida qochishni ham bilish kerak. Xayr, obunachilar. Dropmi? Lutuku. Lang yaramas, menda qurol bor. Mana senga hozir otib tashlayman. O'ylab turib otish kerak. Mana senga, mana, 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 mana. O'qim tugadi-ku, endi nima qilaman? Jellod. Qo'l qiyshaymagan, menda esa bazuka bor. Endi ko'rasan. Kelisalar dadasi ekansan, qochdim men. Endi sen bilan uchrashdi yaramas. Endi seni men kuningni ko'rsataman. Seni otish kerak edi, yaramas, mana senga. To'xtang, obuna bo'lib, like bosishni unutdingiz-ku. Chiroyligini dab etildi yaramas. You help me. Qoraga ochmadi, og'zingni olmadan tiqib. Kelisalar qishlog'ida yangi tong otdi va kelisamiz ovga chiqdi. Ovim baroridan kelsa, yo bismillah. Iye, брат, qalaysiz? Menga onam aytgandi, biror siz tushmaganda. Men qochdim. Bu suga qochyaptimi? Hozir ko'rasan-da. Qani, poyga o'ynaymiz, qaning, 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 qaning. Брат, yana qalaysiz? Ye, haromi. Ha, garajam bor edi. Ye, брат, qalaysiz? Sen bratlab jonga tegding-ku, sen deb parash taqishni esimdan chiqaribman. Bo'pti, брат, kechiring, брат, kechiring, kechiring. Haromi, hozirgina ko'rsataman. Menda nimadir qurol bor. 3 yil snayperskiy o'ynaganman, bratishga. Endi seni kuningni ko'rsataman, yaramas. Haring, haring. Mana senga. O, брат, otmang. Men vahshiyman. Mana senga. Men o'ldimmi? Yo'q. Qo'li qiyshiq. Meni qo'lim qiyshiq emas, miltiq qiyshiq otadi, mana yaramas. Me. Qo'li qiyshiq, servasan ham qo'ling qiyshiq. Men miltiq qiyshiq otadi, yaramas. Meni ustimdan kulish qanaqa bo'lishini bilasan, ma. Bo'pti, o'rtoq. Sen meni urolmading, men sekin yo'lga chiqaman. Men bilan o'ynash qanaqaligini ko'rib ol, haromi. Geciolyot, bobomni anib saqlab qo'ygan karyaga bo'lishi mumkin. Drop, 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 drop. Qani, nima berasan? Drop tushgan mahal paydo bo'laman men. E? Krisalarga o'lim, ma. E? Menimcha meni qo'lim rostdan ham qiyshiq. Qo'lim qiyshiqligini o'zimga aytishim shart. Boshing toshdan bo'lsin. Yeah, boy. O'zi drop tushishi kerak edi. Krisalar qishlog'ida yangi tong otdi va krisa tovuq yo'lga chiqdi. Onasini yesin, Call of Duty'da o'ynashni namuncha qiyin, yana yutqizdim-da. Ey, yo'qolib o'ynamayman, o'yiningga ham seni kim chiqargan o'zi? Ko'chada nima ahvol ekan? Qani bir mo'ralaylikchi. Havo toza. Drop tushadi shekilli, drop hidi kelyapti. Sal uzoqroqqa tushdi, lekin bo'laveradi. Qani dropga olg'a. Qani ketdik yo bismillah. Uka ehtiyot bo'l, faqat dropga urilib ketma, tushundingmi? Tushundim aka. Og'iz tarakan yo'lga chiqdi, bratishkalar, qandaysizlar? Yaramasdi, gulday dropni unutishibdi. Haromlar, drop menga qolar ekan. Qani ketdik. Ey, dropni o'tkazib yubordi hech hammasi, uka. Ha, aka, hozir tovog'iga o'tuvdi. Ukam o'zi podsroq, men ketdim. Dropga ham yetib keldik. Yolg'iz lut qilishmadi-da. Qani nimalar bor buni ichida? Hech narsa yo'q-ku ichida. Haromi. Endi menda AVM bor.